Assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Hammangiz yaxshimisizlar? Narsa ko'rsataymi sizlarga? Shimlarni ko'ringlar, qanaqasi. Mana sizlarga Milanoning shimlari. Yana yangi seriyasi keldi. Materiallarni ko'rasiz, вообще zo'r. 1 2 3 4 5 6 7 xil keldi. Keyin mana bu narsa keldi. Mana buni kim so'rovdi? Akalarim so'raganinglar mana keldi sizlarni. Bu ham bitta dona pachka qolgan ekan. O'shani menga berib yuborishdi. Oxirgi raund, уже bu tugadi уже yoqda ham. Bu ham двойка, komplekt foreyniki. Холодок bo'ladi bular. Muzday material. Yengil bo'ladi, yumshoq bo'ladi. Двойка. Темный синий rangi. Qiziqqanlar bo'lsa kelaverasizlar. Buni men sizlarga xo'sh. Deydi bizda 550 mingdan qilib beraman oxirgilarni tugatishga. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa kelaverasizlar. Bular toza турецкий mol. Xitoyniki emas. Nima kerak sizlarga? Hozir mana bunaqa futbolkalarimiz keldi yana. Повтор, Bossga. Yangi. Двойка larni zo'ri kelgan kecha. Chempionlarini ko'rsatishni davom etamiz deydi. Akalarim двойка ni zo'ri keldi lekin. Rosa so'rovdinglar, esilsanglar, manjet, manjet, manjet. Mana manjetlilari ham keldi. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Juda ajoyib ekan bu. Mana bular ham boshqacharoq bu ishlangan. Bu boltlimi nima bu o'zi bular? Liniya. Futbolkalari ham zo'r ekan lekin. Futbolkasi. Leninga o'ziniki bo'ladi. Ikki xil matodi bo'ladi. Orqasi mana bunaqa setkali bo'ladi. Setkali, и mana bu oddiy setkasiz. Tirkovlari ham zo'r ekan lekin, mana tirkovlari. Mana bunaqa cho'ntakli, zamokli, Leninga o'ziniki. Xo'sh, tegi manjet bo'ladi mana bunaqa manjet. Materiallari umuman zo'r ekan, akalarim mana. Materiali zo'r keldi. Mana bunisi ham zo'r ekan. Yumshoq ekan. Короче, o'zida sirpanadi. Mana shu sirpangani zo'r deydi-da materialni. Men ham zo'r tushunmayman. Lekin zo'rlari keldi mana. Assortiment bor, kelaverasizlar. Размер li XL dan, xo'sh, oxirisi necha ekan? XL dan 5XL gacha ekan. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, kega sayt orqali kelsanglar 350 ming so'mdan. А так bozorda 480 ming, 450